Salom qadrli obunachilar va kanalning yangi a'zolari. Bu videoda sizlarga internetdan Upwork saytidan SMM post dizayn uchun zakaz olingan va uni bajarilgan jarayonlarini sizlarga boshidan oxirigacha ko'rsatmoqchiman. Afsuski jarayonda nimalar qilganlarimni gapirib bera olmayman, chunki tomog'im juda ham yomon og'riyapti. Xunuk chiqadi. Shuning uchun videoda hammasini yaqinlashtirib ko'rsatib, nimaga nima qilganlarimni ko'rib olsanglar bo'ladi bemalol. YouTube kanalimga obuna bo'linglar, kommentda yozinglar. Agar yana shunaqangi videolar ko'p ko'rmoqchi bo'lsanglar yoki dizayn yoki layk yoqsa bosib qo'yishingizni iltimos qilib qolardim.
mana shu videoni sizlarga taqdim etmoqchi edim. Ko'rib, o'z fikringizni to'g'ri qildimmi, noto'g'ri qildimmi, buni bemalol kommentlarga yozinglar. Sizlarga javob yozib, maslahatlashamiz. Bu ishimizni klientga yoqqan, klientni o'zini bergan shabloni bo'yicha ranglarni har bittasini shtrix kodini bergan, shularni ishlatib biz unga yoqqan narsani qilib berganmiz. To'g'ri 3-4 marta popravka qilib berdik. Oxirgi qilingan ishimizni klientimizga yoqqan va u bizga oplata pulini o'tkazib bergan.